Diqqat tezkor xabar Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi o'zbekistonliklarni ogohlikka chaqirmoqda. Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi o'zbekistonliklarni ogohlikka chaqirmoqda. So'nggi kunlarda Rossiya va Ukraina o'rtasidagi harbiy harakatlar hamda ushbu davlatlar hududida bo'lib turgan O'zbekiston fuqarolari bilan bog'liq turli xabarlar tarqalmoqda. Shu munosabat bilan Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi fuqarolarni ogohlikka chaqirmoqda. Rossiya hududida vaqtincha mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan O'zbekiston fuqarolaridan Rossiya va Ukraina o'rtasidagi ziddiyatli hududlarga ishlash maqsadda bormaslikni, harbiy harakatlarda ishtirok etmaslikni so'raymiz, deyiladi xabarda. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 154-prim 1 moddasida chet davlatlarning harbiy xizmatlariga, xavfsizlik, politsiya, harbiy adliya organlariga yoki shunga o'xshash boshqa organlariga xizmatga yollanish 3 yildan 5 yilgacha ozodlikdan cheklash yoxud 3 yildan 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanish ko'zda tutilgan.